Bo'ldi, ona, aytib qo'ying odamlarga. Tomorqamni payhon qilib yurmasinlar. Orzulardan bo'lak molu dunyoyim yo'q. Dunyo so'rab ostonamda turmasinlar. Aybim nima? Haqiqatni aytdim xolos. Haqiqatni aytish menga haqdan meros. Nima bo'lgan bo'lsa barin menga ro'y rost. Gapirtirib so'ng og'zimga urmasinlar. Dildan bo'lak yot do'stim yo'q, yot g'anim yo'q. Dilim sotdim, vijdonimni sotganim yo'q. Sharob ichib ko'chalarda yotganim yo'q. Barmoqlarin bigiz qilib kulmasinlar. Bu dunyoga mehmonman-ku, bilishsin-da. Mehmonligim hurmatini qilishsin-da. 25 yildan buyon qil ustinda turgan jonim nimta-nimta qilmasinlar. Bo'ldi, ona, aytib qo'ying odamlarga. Men ketaman. So'ng ortimdan kulmasinlar.